Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, bitta oltitalik коричневый, bitta sakkiztalik мокрый miz, inshaalloh, Toshkent shahar, Mirzo Ulug'bekka доставка jarayoni. Oynalar eng full variantda, каленый oyna, stoltada qo'shimcha stollarimiz bor. Bunga 5 yil garantiya beramiz, плюс 3 yillik servis xizmati bepul. Bizada hozir aksiya bo'lyapti. Stolimizdagi har bittasiga xuddi mana shunday подушка lar tekin qo'shib beriladi. Oltita olsangiz oltitalikka, sakkiztalik olsangiz sakkiztalik, inshaalloh, qo'shib beramiz. Bunimizda o'tiradigan stullarda kreslolar bor. Stulga o'tirganingizda rezina cho'kmaydi. Asosiy xuddi o'sha kreslolar ishlaydi. Temir karkaslarga ham karkas etganmiz. Yomg'ir, qorda qolsa ham 100% zanglari chiqmaydi. O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, inshaalloh, stul yoki stolda o'zi olsangiz ham manzilingizgacha bepulga, tekin yetkazib beriladi. Mahsulotlarimizga garantiya berganim uchun barcha mahsulotlarimiz Tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. O'zbekistonning qayerdan bo'lsangiz ham, inshaalloh, bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha yetkazib beriladi. Bizda tuxumkachilik desangiz, tuxumkachilarimiz ham bor. Bir kishilik, ikki kishilik, hammasini, inshaalloh, доставка lari bepul. Bular ichida ham xuddi shunday bolish yostiqchalar komplektida bo'ladi. Temirlarga ham краска sepganmiz. Hammasini O'zbekiston bo'yicha bepulga yetkazib beradi. Stollarimiz ustida ham vakuumlari bor. Oynamiz ham o'ngga chapga surilib ketmaydi. Коричневый rangimiz to'rttalik, oltitalik, sakkiztalik, 10ta, 12ta istaganingizdan tayyorlab beraveramiz. Oynalar eng full variantda, каленый oyna bo'ladi. Chetlari o'ldirilgan, stoltada qo'shimcha stoli bor. Bunimiz Xitoy сырьё, 5 yilga garantiya beramiz. 3 yillik servis xizmati bepul. Issig'ida qolib ketsa ham rezinalar erib, sassivi chiqarmay, qishda sovug'ida ham rezinalar 100% ajrab ketmaydi. To'qilishiga e'tibor berasiz. Misol uchun, mana shu joy pichoqda qirilib ketadigan bo'lsa, kres qilingan, ya'ni titilib ketmaydi, 100% garantiya beramiz. Tagida подушка ni tekinga beramiz, aynan sizlar uchun, tabiiy nur mijozlar uchun. Mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun tabiiy nur brendida chiqadi. O'tiradigan stulimizda tagida ham kreslari bor, ya'ni stulga o'tirganingizda, shu joyga o'tirganingizda rezina cho'kib ketmaydi. Asosiy xuddi mana shu kreslar ushlaydi. Temirlarga ham краска sepganmiz, yomg'irda qolib ketsa ham 100% zangi chiqmaydi. Stolimizda ham 100% garantiya beriladi. Bizda tuxumkachiliklarimiz ham bor. Bularni tagida to'shagi, yonida bolishchasi, orqada ham bolishlari bonusga tekin qo'shib beramiz. Краска lar Turkiyani порошковый краска li. Ko'pchilikdek 200 kilo, 150 ga garantiya bersa, biz 400 kilo yukni 100% ko'taraveradi. 100% mahsulotlarimizga garantiya beradi. Bularni ham rezinalari Xitoy сырьё bo'ladi. 5 yilga garantiya beriladi. Bu мокрый rang, buni to'rttalik, oltita, sakkiz, 10, 12ta istaganingizdan bor, inshaalloh, доставка O'zbekiston bo'yicha bepul. Oynalar eng full variantda, каленый oyna, stoltada qo'shimcha stollari ham bor. To'qilishiga e'tibor berasiz, kres qilingan. Birorta farzandingiz biror narsani qirqib yuborgan taqdirda ham keyingi kreslar ushlab qoladi. Mahsulotimizga garantiya berganimiz uchun barchasi Tabiiy nur brend asosida chiqadi va подушка larda har bittasiga, inshaalloh, tekinga beriladi. Oynamizda qo'shimcha vakuumlari ham bor. O'tiradigan stulda tagida kreslar bor. Stulga o'tirganingizda rezinani cho'kmaydi, asosiy yerda xuddi shu kreslar ushlaydi. Temir, ya'ni karkas qismlariga ham краска sepganmiz. Yomg'ir, qorda qolsa ham 100% zanglari chiqmaydi. Inshaalloh, O'zbekiston bo'yicha manzilingizgacha bepulga yetkazib beriladi.